Bitta dangal. So'ramaydan qilib, yo sheydi, so'ramaydan qilib bitta o'tib bering. Oldi qochdi. Hali bo'lar bo'lmasa gapni gapirmay qo'yaylik. Nimaki YouTube'da yosh bola ko'rmaydi. Xudo xohlasa maza qilishsin. 5,5 milliondan to'rttavini bir joyga olishsin. Xabar bor aka, otangga rahmat deb yozib qo'yasizlar obunachilar. Ya keyingi partiyaga chiroyli qo'ylarimiz bor ekan, ularni nima qo'ymaysizmi obunachilarga bir ilinmaysizmi? Uzuma videoni, ketdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari akalar. Bugunga Xudo xolasa sizlarga arzonidan, puli yengilidan, chiroyligidan topib qo'yganmiz. O'ta nima deydi, bo'g'oz, egizchi, ona bola hammasidan topib qo'yganmiz. Biz Namangan viloyati, Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishlog'i arzonchilar o'ptimchilar qishlog'iga kelganmiz. Hop. Hafta kuniga bugun hafta kuniga bugun shanba 14-fevral akalar. Videoni oxirigacha ko'ring, o'tkazib yubormay. 2026-yil biz o'sha arzonchi, puli o'ta arzonidan topib kelib qo'yganmiz. Arzonchi Qodirali akamiz qo'y fermasi. Aka, tuzumsiz? Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa bugun videoni boshidan oxirigacha ko'rasiz. O'ta maroqli video bo'ladi. Boshidan hojaga like tashlaydi bosib qo'ying. Narx hammasi sinadi. Xudo xohlasa otangga rahmat, gazini bos. Arzon bo'p deb sizlar motivatsiyani berib turinglar. Xudo xohlasa biz bundan ham arzon olib kelishga harakat qilamiz. Qo'ylarni bir qator obzor qilib beramiz, чётко qilib hamma ma'lumotini yetkazib boramiz. Video Necha partiya davomida. chiqadi bugunga? Bugunga ya kami 5 partiya chiqadi. Kami Qo'yimiz 5 sero. partiya. Ekazak deyishadimi, bo'g'oz qo'ymi, yakka ona bolami? Hammasidan bor. Ekazakchini bozorda yo'q narxlari bor, xudo xohlasa. Chiroyli bo'ladi video. Ko'rganlarga afsuslanmaysizlar, xudo xohlasa maza qilib maroqli video bo'ladi. Bo'ldi, gap so'z yo'q. Birinchi partiyalarni bo'lmasam boshladik, necha dona birinchi partiyaga? 4 dona bo'g'oz qo'y. 4 dona bo'g'oz. Qarashan biriga bir emas, u ikkinchi sorti desak ham bo'laveradi. Shunaqa ikkinchi sorti, xudo xohlasa birinchi sorti tushadigan holatdamiz desa ham bo'ladi. Bolasi inshaalloh birinchi sort bo'lib tushadi. Xudo xohlasa shunaqa yaxshi niyat bilan olishsa, Yetik maza yetik qilib bo'g'oz. olishaveradi. Ularni yoshlari qanaqa aka? Bular yoshlarimi? Yoshlari zo'r. Bitta ikkitani ochib ko'rsatamiz. Ha, bir boshdan hammasini ham ochib ko'rsataman. O'zi 4 dona ekan. Bitta obunachimiz oladi inshaalloh buni. Bu 4 tish. Voy jonivor. Mana bunday ko'rsataring. Ikki tish, Ikki tish. ikki tish jonivor. Bu ham To'rt tish. to'rtta. Mononiki sal kattaroq, lekin tagi xudo xohlasa Nechta tish bu? qonunlarni ko'rsating. Bu mana yelinlari jonivor. Mana qarang. Buniki 8 ta, 8 lekin sinib maydalamagan, but-butun. but butun. Bu nima deydi? Egizchi bersa olmadingiz yakkaga, lekin nima deydi? Berishi mumkin, bu qonni katta ekan. Qonni o'ta katta. Shunaqa gap so'z yo'q. Endi To'rt bosh yemoq ichmoq sog'ligi sog'ligiga xudo xohlasa 3 kun sinab olishaveradi. 3 kun sinab olishaveradi. Bir kun ham yetadi, biz 3 kun beraylik. Yetik yetik bo'lmaz inshaalloh, mana qaranglar. 3 kun ichida hamma yo'g'ini ko'rib olsin qo'ydi. 4-kundan qo'y ulog'i o'tadi. Sog'ligiga 3 kun. 3 kun hamma Yemoq yo'g'i. ichmog'i jon Allohdan. Jon Alloh, hamma yo'g'i 3 kun sinab olishaveradi Bo'ldi, qo'ylar. gap so'z yo'q. Demak, narxni sindirib O'zi qo'yib beramiz, maza qilib. Kimdirlar bir haftada berar, kimdirlar 10 kunga berar, lekin asli qo'y 3 kunda bilinadi-da. Uyingizga bordi. 3 kun sinab olsin, maza Uch kun. qilib ko'rib olsin. Shunaqa qo'ylar. bo'ldi. Maza qilib boqishadi. Aka bu 4 donani Buni bitta bo'yini ham ikkita- aytib ketaylikmi? bo'yini aytib ketasizmi? Bo'yi 80 dan baland. 80 dan baland. Ag'i bonus. Mana Ag'i bonus. 85 ham chiqadi mana kattasi bor. 80 ga beraverasiz. 80 ga olishaveradi. Hammasi 80 dan Bo'ldi, gap kam so'z yo'q. xudo xohlasa. Haqiqatdan maza qilishadi bugun. Bitta narsa aka buni bitta so'rasa ham, ikkita so'rasa ham o'zi 4 dona ekan, sotilaveradi. Bo'lib-bo'lib so'rasa ham sotilaveradi. Farqi yo'q, Lekin lekin o'rtadan bo'lib bera olmaymiz-u. to'rttalarini bitta olgan bitta odamni ishi tezroq bitadi. To'rtta uni olsa bor-u. 6 million, 5 million 800 yo'q narx. Nechi puldan? 5 million 700 dan ketaveradi. 5 million. Ha. O'tib ham berasizmi? O'tib ham beramiz, telefon qilsa, chiroyli qilib. Qancha o'tasiz? Bitta E, dangal. So'ramaydan telefon qilib, qilsin yo sheydi, so'ramaydan qilib bitta o'tib bering. Oldi qochdi. Hali bo'lar bo'lmasa gapni gapirmay qo'yaylik. Nimaki YouTube'da yosh bola ko'rmaydi. Xudo xohlasa maza qilishsin. 5,5 milliondan to'rttavini bir joyga olishsin. Xabar bor aka, otangga rahmat deb yozib qo'yasizlar, obunasizlar, lekin 5 million 500 ming so'mdan ketdi. Bundaqa. Yani mana sarig'idan so'raganmidingiz, Hoji aka, mana siz so'ragan. Laykda ayamay bosasiz lekin. Laykka arziydigan narxlar bo'ldi chunki narxi yengil, puli yengildan so'raolmadingiz mana. 4 dona tezlat aloqaga chiqishaveradi. Bemalol telefon qilishaveradi. Bunaqa Qaysi narx paytda? eyda-beyda Eng bo'lmaydi. qizig'i musofirlar uchun tamom qarang. WhatsApp ham bor, Telegram ham bor, Imo ham bor. Hammasidan bor. Telefon qilishaveradi, ha. Ha, ekrandagi nomerda hamma yo'q bo'ladi. Bemalol. Keyin buni o'zimizda rasmiy kanal, xotirjam obuna bo'lib kirib ko'rishaveradi. Yangi partiyalar kelsa ko'rib olishaveradi. Bemalol, endi hamma ma'lumotni aytib ketyapmiz. Bo'ldi. Xudo xohlasa tezlatib aloqaga chiqaverasizlar. Bo'lmasam biz keyingi partiyalarmi? Keyingi egazakchilarga ketdik. Bo'ldi, boshladik. Eganlarga mana egizchini noyob. Hop, bitta onasi oq, bittasi qora. Bu Bolalar oq emas bu. Bu Afg'onni bolasi. Afg'on. Ha, xudo xolasa hali yoshda. Birinchi bolalari mana shu ikkovi ham. Birinchi bolasi ancha Ha. o'sadi. Xudo Bu xolasa endi- yildan yilga egiz tug'adigan Endi keldi, variant. mana mana ham. Tishini ko'rsating. Buni qarang. Lekin Bu buni hali to'rt tishga ham chiqarishga Buni- harakat qilgan yo'q. nima deydi? Buni to'n tulagandan keyin aytadi-da, buni yuzda qara. Mana o'zim ham ko'ryapsizmi? Sekin Afg'onni- tulayotibdi. Afg'onni keyin sotib qo'yadi. Egiz tumotlari bular. Buni bolasi Bu ha, bu ikkovi bolasi. Biri bu sariq qo'chqor, qorasi sovliq. qorasi sovliq. jonivor. Narxi o'ta bomba bo'ladi. Narxi bomba bo'ladi. Bunikichi Buni qo'chqor. qashqavoylar. 5 qashqa. 5 qashqalar, ha. Buni Jonivor. onasini tishi 6 tish. Buniki ikkovi ham sovliq. Yo, bittasi qo'chqor, bittasi sovliq buni. Bu ham Ha. qaysi biri qo'chqor? Buni bilmadim, ko'raveramiz hozir. Mana buni sovliq ekan, bunisi qo'chqor Bunisi ekan. ha, kattasi qo'chqor edi. Ha, shunaqa, bo'ldi. Bunani qarang, onani ham o'ta gegan. Nechinchi bolalari? Bu uchinchi bolalari, ikkinchi bolalari. Tishini ko'rsating. Ikkinchi bola. 6 tish. Ikkinchi. Borganda ham biz tishini aytyapmizmi? O'shanda ko'rib olishaveradi. Nimaki hali boshqa gap. To'rttani ikkita boshqasi demaymiz. Bo'ldi, qo'yib yuboravering. Narxi Jonivor. sinadi bularni. narxi. Yema, ichma sog'ligi zo'r har Zo'r, doimgidek. Hammasi qo'yib sinab olishaveradi. Bo'ldi. 100ga 100 o'zini bolalari. 100ga 100. Unaqa haligi qo'shildi, Yo'q, qo'shildi yo'q, emas. unaqa Unisi narsa yo'q, garantiya. umuman. Xotirjam o'ylanmay telefon qilaverasizlar. Egizchi so'rayolmadingiz, mana Hoji tog'a, siz so'ragan egizchi ikkalasini narxi qulay bo'ladi. Bitta so'raganga ham sotasiz, ikkovini so'raganga narxi yengil. Shunaqa qilib yengil-yengil qilib beraveramiz. Bo'ldi. Yakka-yakkaga farq qiladi baribir. Afg'onda aytaylik. Dastlabkasiga qo'shilib qoladi, to'g'rimi? Afg'on. Ha. Afg'onda haligisi yo'q. Nima deydi? 14, 13 ham yo'q. Bu afg'on 12,5 million ketaveradi. O'tib berasizmi? Telefon qilsa ozmas sunnatga o'tib beramiz. Nima ko'p kerak emas-da. Qancha o'tib Ko'p berasiz? bo'lsa ham. Shayda bitta tas bomba qiling. Narx sindirish bo'lsa, narx sindirish 12 qancha? million 200 ming ketaversin. 12 million 200 mingga. Ha, Xursand bo'lib. Xursand bo'lishadimi? Xursand bo'lishadi, otangga rahmat. Hali maydacha bo'lgan, yana maydacha. 12 million qolsin. Bari baraka. Xursand 12 bo'lib. million so'mga mana shunisi ketdi. Obunachilar telefon qilaverasiz. Onasi ham Bu- o'ta Bu katta. qashqavoylarchi. Bu qashqani 12 million emas, buni tushib beramiz. Qancha tushib berasiz? Buni 11,5 qilib beraveraylik buni siz obunachilaringizga. Megan chikinsiz. O'tib beradiganingiz bormi, yo'qmi? Bor, hamma qo'yda o'tib beraman. Qancha o'tib berasiz, Telefon qilsa Shayda? bo'ldi, ish bitadi. Bombadimi? Mayda chuda bo'lmaydi. Narx bomba bo'lsinmi? 11 million 200 qo'yaman deyapti. Bu ham 11 millionga. Bari Ketaveradi, baraka. Xursand bo'lib, Bir tushganda o'zi 1 million 1 million tushib maza qo'yyaptilar. qilib qo'ya olsa Arzon bo'ldi. Xudo Yo'q. xolasa Bunaqada Muhammad Qodir. Ko'p kerak emas. Qo'yimiz serob. Hali videoning davomida ko'rishadi, ekazashlar navol, yakka Navol. bolalar ham ko'p. Ko'p kerak emas, kam-kam o'raydi, hamisha o'raydi. Oz-oz qolsin, maza qilib sizlar naflaninglar, xudo xolsa o'sha obunachilar xursand qilasiz. Ha, xudo xolsa. Bo'ldi. Xudo xolasa akalar narxi yengil bo'ldi. Obunachilar telefon qilaverasizlar. Lekin bitta gap. Ha. Hamma qo'ylarni video syomkani chiroyli qilib tashlab berasiz. Tishini deyishadimi, bo'yini deyishadimi, enini deyishadimi, qilib beraman. Bo'ldi. O'lchab chiroyli qilib tashlab Bemalol. berasiz. Xursand bo'lasizlar Keyin inshaalloh obunachilar. Narxni atay qo'yilyapti, arzon narx qo'yilyapti. Telefon qilib oldim deyishsa bo'ldi. Oldim Hali deyishsa. Mayda juda qilmaydan qilib qo'yyapmiz. Bo'ldi. Xudo Chunki xolasa narxlari arzon bo'ldi, lekin kommentariyaga arzon otangga rahmat deyish esdan chiqmasin obunachi. Bitta narsa bu qo'ylar o'ta arzon bo'ldi. Video syomkani chiroyli qilib tashlab beradilar, dastlabkani cho'tki qilib beradilar. 24 soat Bemalol aloqada. telefon qilishaveradi. Navbatda bu qo'ylar tugab qolsa ham, Xudodan bo'lib ertaga indinga yana olib kelaveramiz. Hech Kelaveradi. o'ylanishmas, ha. Tagi Bemalol. serab degan. Xudo xolasa serab. Keyingi partiyalar. Ketdik. Obunachilar bu yil barakali yil deb bekorga aytibmizda mana. Egiz so'ramadingiz mana. Uchazakchi emas bu, egizakchi bu, egizakchi. boshqa xina bolasi, o'ylab qolmang. Buniki nima nima aka? Buniki qo'chqor sovliq, ana shu ikki qora shuniki. Ikki qora. O, qo'chqor sovliq jonivor. Bu narigini bolasi? Ha, bu manaqa barayab turgandi Buni bolasi. nechinchi bolalari bu? Bu ya 3 ya 4-bolasi. 8 tish inasi haligi. Cha, Oldi qochdi haligi yo'g'i 8 tish. Bolalari katta-katta, bitta qo'chqor, bitta sovliq. bitta qo'chqor, bitta sovliq mana jonivor. Yeb ichari zo'r inani. Hozir Yeb ichari ham zo'r. zo'r bolani, ha. Bo'ldi. Buni sizlarni ko'rsatib, navbatdan Buniki- keyin narxini tas-tas aytib ketaverasiz. Ha, Voy buniki jonivor. to'rtta u ham sovliq. To'rtta. Buniki Mana shu ikkovi ham. ikkovi ham sovliq. Narigi tarafda Bolasi ham sovliq. nechinchi bolalari buni? Bu ya 2 ya 3 bolasi, bu 6 tish bu. To'st turingchi bir qator To'rttadan shuni oltita ko'rsatib qo'ying. o'tyapti. Obunachilarga baribir ko'rinishi kerak-da. Evet. Bir qator. To'rttadan oltitaga endi o'tyapti turgan Ha, variantda. endi Ikkinchi bolalar inshaalloh. Bulari sovliq voy. Sovliq bu. Inasi ham nima deydi? Chiroyli bolalarni zo'r berib haqiqatdan. Lekin ikkita bola baqish oson emas. Inasi uncha g'arib bo'lib qolgan. G'aribroq, ha. Lekin narxi bor, uchovuniki ham bonus hisobida ketadi. Bonus hisobida. Uchovini ham ko'rishda, Nechta hozir ikkita, uchta, 6 ta bola, 3 ta ina. 9 ta qo'y. 10 ta qo'y oldim deb hisoblashaveradi. Shular hisoblashaveradi. Narxi o'ta arzon. 9 tasi narxi. Buni 9,5, 9 chiqyapti aka. 8 million 700 mingdan uchovini xohlasa bittasini olsin, xohlasa hammasini olsin, ketaveradi. 8,5 dan bitta so'raymiz mana. O'sha So'ramadim, bitta so'raymiz mana. 8,5 dan bo'l, bor olsin. aka. Lekin eshittiring, buni hammasini olganga 8,5 dan. Donaboyga jicha dastlabki pul qo'shiladi. Jicha oz emas. Lekin ko'p emas bu. Yo'q, ko'p Xudo xohlasa tezlatib aloqa chiqarasizlar. Video syomka chiroyli yetmagan ma'lumotni telefonda beriladi. Uni qo'ylar nima deydi? Egizchi qo'yga olib borib, yemni berib, Xudo xohlasa yaxshilab tarbiyalasangiz yildan yilga ko'payaveradi bular. Ayniqsa mana ko'paysinlari juda ko'p bo'ladi. Xudo xohlasa buni olib borgandan keyin baraka kirdi uyimizga deyishadi. Maza qilib o'z o'sha yerdan boshlanadi, Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Bo'lmasam biz keyingi partiyalarga akalar tezlatib aloqa chiqarasizlar. Ekrandagi nomerda o'sha gap, WhatsApp, Telegram hamma yo'q, 24 soat aloqadalar. Qaranglar, jonivor, bolalari o'zi qo'y bo'lib qolgan variantidan, katta-katta yetilib qo'ygan variantidan so'raolmaysiz mana, bolalari katta-katta. Xo'p, buni bolalari bu ikkovi? Mana shu ikkovi uniki. Qo'chqor sog'liq nima? Qo'chqor sog'liq buni bolasi. Qo'chqor sog'liq jonivor mana, o'zi ajraldi. Qo'chqor sog'liq nechinchi bolasi? Bu 3-chi bolasi 6 tish. Uchinchi bolasi. 2 3-chi bolasi. Bu 6 tish. 6 tish jonivor. Inasi ham lekin juda g'arib bo'lib qolibdi. Ikkita bola baqish ham oson emas. Buni olib borib, Bolalarni ham qarang, o'ziga yetkazib qo'yyapti. Xudo xohlasa yaxshi qarasalaring, yaxshi qo'yib chiqadi. So'ralik. Buniki eng qiziqadigan yeri mana shu qo'y. Nega desangiz, ikki bolasi ham qo'chqor. Qo'chqor. Ha, xudo xohlasa pulga pul qo'shadigan narsa. Ne? Hop, tishi inasini yoshi. Narsa tishi endi 8 ga chiqardi. O, 3-chi bolasi o'zi. 3-chi bolasi. Xudo xohlasa narxi yengil bo'ladi Narxi ikkovini. bonus bo'ladi. Jonivor. Maza qilishadi. Inshaalloh buni chiroyli qilib video syomkalarni tashlab beraverasiz hammasini. Uni ham, buni ham, ha? Ha, bemalol ikkovini ham syomkalarni qilib beraveradi. Narxi bomba bo'lib ketadimi? Narxi Oxiriga bo'ladi. mo qo'zlari qarang. Qo'zini o'zi 3,5 million, 4 million oshib bo'lib ketyapti hozir. Buni qarang. Ha. 13, 12 yo'q. 11,5 milliondan ketaveradi. 11,5 million. So'rab tortishadigan yer emas. 11,5 dan 11,5 ketaveradi. million. O'tadigan xonasi bormi, ozmas? Unda telefon qilsa ozmas o'tib beraveramiz. Shayda o'zida qancha o'tib berasiz? Reydi o'zida har bittasiga 100 ming o'tib beraman, 300 mingdan pul o'tib beraman. 11 million 200. 11 million 200 ming so'mdan Ha. ketdi. 11 million 200 dan Arzon bo'lsin, arzon bo'lsin. otangga rahmat deb qo'ysin ha. Xudo xohlasa. Bo'ldi. Zo'r Xudo xohlasa tezlatib aloqa chiqarasizlar, narxi o'ta suv tekin bo'ldi. Inshaalloh keyingi partiyalarga ketamiz. Mana shular qoldi. Ya keyingi partiyaga chiroyli qo'ylarimiz bor ekan, ularni nima qo'ymaysizmi obunachilarga bir ilinmaysizmi? Uzuman videoni, ketdik. Mana shunday qo'yib beraman. Mana shunday Siz qo'yib berasiz. Qo'yib beraman dedingiz. Haligi bayda PR boshqa narsa emas. O'sha siz o'shanda aytganingizni qo'yib beraman. Qo'ydi, lekin Yerib go'zallari ko'ra. mana buni qarang. Voy jonivor. Qo'ying bormi desa bor deydi. O'tib tur o'zingchi. Mana mashalloh akalar. Mana birinchi mana shularni olingda. Voy jonivor shu yerga o'tkazib ko'ring. Haqiqiy gisori. Haqiqiy eng Buni- toza hisori bu. Buni Vallahi arashanga qo'yilgan. arashanga qo'yilgan. Ko'ryapsiz, mana bola Sorti bu qo'chqor. tarafdan olaylik, qorong'i tushib qolgan. Buni Hop jonivor. Mana Endi endi siz- ko'rindi. juda haligi qildingiz, bo'pti. Buni Bu qarang, buni elitani eng elitasi mana shu qo'y bo'ladi akalar. Xudo xohlasa, oh jonivor. Buni nechi puldan qilib berasiz aka meni Buni obunachilarim 12 bor. milliondan qilib beraveramiz. Agar Bolalari nima? yoqtirib, maza qilib olishsa, buniki sovliq, Buni kichkina sovliq. kichkina sovliq, kattasi qo'chqor buni Kattasi bolasi. qo'chqor. Inalarini yoshi. Inalar yoshi 6 ta, bittasini 8 ga o'tib. Ikkovini 6 tadan deysa ham bo'laveradi. Tishini ochib beraylik bunda. Bo'ldi, tishini ochib beraman. Mana. 6 tish bu. 6 tish butun. Voy jonivor. Ushang, ushang. Lekin haqiqiy maza qo'ylar. Biz buni o'zimizga, bu ham 6 ta aka. 6 ta. Ikkovi ham 6 Buni ta. qancha o'tib berasiz obunachilarga? Bunimi? Bo'ladigan Oldi qochdi semiz. yo'q. Qiziqdim deyishsa-da, o'shaning uchun siz oxirida chiqarmayapsiz deb qo'yaylik dedimiz. Qiziqsa 10 milliondan 20 millionga chiqarib beraveramiz. 20 million. Ha, Telefon ortishari qilishsa, chiroyli qilib xayrga Keyin- o'tib berasiz. Monosini ham dedingiz a? Ha. Yuzi Buni bitta hamma baka yo'q, o'tkazamizmi? Quloqlari chiroyli ekan dedingiz. Buni narxini Ho'p, mana mashalloh akalar, egizakda zo'ri mana unaqa bo'ladi. Lekin bu ikkovi ham bitta onani bolasi. Bitta onani Bir-biridan bolasi. ajramaydi qo'ylar. Ajrabay, ikkalasi ham sovliq. Sovliq ikkovi ham. Endi Xudo qochib xohlasa. qoladimi, qochmaganmi unisini bilmaymiz lekin. To'g'li sovliq lekin ular. To'g'li sovliq. To'g'li sovliq egizak. Qochib qolgan bo'lsa ham xudo xohlasa maza qilib ikkitadan berishsin. Lekin bizga kelgan o'shandan bahyapmiz. Boshqa narsani bilmaymiz. Uni narxi Bu narx 10 million ham emas. 9,5 millionga vodiy bo'ylab ketaveradi. 9,5 million. Ha. Telefon qilsa chiroyli sunnatga o'tib berasiz. Ozmoz o'tib beraveramiz. Telefon Bugunga qilsa- shularmi aka? Ha, telefon xodan ishi bitadi, xudo xohlasa. Video davomida xato kamchilik bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Laykni bosib, qo'llab-quvvatlab tursangiz, qo'ylar bundan ham narxi arzonlayveradi. Bo'ldi. Xudo xohlasa bugunga shular akalar, layk bosgandan Alloh rozi bo'lsin. Bo'lmasa biz tugatdik shu joyda. Tugatdik, ha, shu. Bo'ldi. Mol olasanmi rasmiy?